BYD akalar, sizlarga zo'r yangiligimiz bor. BYDda hamma modeliga, ko'rib turibsizlar, сбор bamperlarni olib kelib qo'ydik. Mabodo sizga bitta bamper kerak bo'lib qoldi, mashinangizni albatta qirib oldingiz. Срочно ishingiz bitishi kerak. Aka, bamper oldingiz, septirasiz, uni установка si bor, qurish kerak. Aka, 3-4 kun umringiz o'tib ketadi. Shunda сбор bamperni oling, bir kunda ishingiz bitadi. Aka, BYD Song Plus'da hamma modeliga, Champion, gibrid, qancha zo'r, xullas, BYD qanaqa model bo'lishidan qat'iy nazar сбор bamperni olib kelib qo'ydik. Keling, aka, bitta ko'rsating. Yuan Plus, BYD Chazor, BYD Han. Aka, sizga sepilmagan bamperlar ham kerak bo'lsa, mana ko'ring, qancha bamper kerak. Hammasi o'zini родной, o'zini zavodidan keladi. Bitta BYD emas, akalar. O'zbekistonda keng tarqalayotgan hamma elektromobil, Hongqi, Deepal, Volkswagen, Neta, xullas, aka, bitta aloqaga chiqing, ishingizni 99% qilib bitirib beramiz.